Hammaylarning xizmatini qiladi deb yengimiz Sharaf 6-7 yil shu Ma gapni ham juda bijdim deydigan bo'lib qolsanglar, bu da ishkani cho'ngroq qilib tushib qolaman. Gapni o'ylashib qilamsizlar, o'ylashmayman dedinglar. Saron kim bu? Ey, degi po'q yebdi ekanman. Doktor qo'pib, hep yozsa, ma doktorxonada balig'i yaxshi, anig'im yaxshi desa, пока inib chiqdik bu shak jumi ko'tarib deyman. Man Doktorxon yozsa qolmam deyman. Man o'ylashib qilyapman. Nimani o'ylashib qilyapsizlar? Ushpan tug'sam bo'ladimi, tug'masam bo'ladimi deb. Ma gapni man anglamoq sinavlay. Sizlar yututinglar, ma gap bundan keyindan boshlab bo'lak qitim, ikkinchi qitim, uchinchi qitim takror bo'lib qolmasin juma. Qaylanglar. Nima Man cho'nglik xizmatini qilyotganlar 6 yil oldi. Burun xeyli lovuz tomoqni itib bersammi gap qilmaydi. Endi man yaqindan jopdan o'xshagan tomoqni yili biz qo'pab chingsa yemaydi ekan. Yili biz qo'pab jondu yemaydi ekan u oyda. Men mayaga o o'zimning jutini tashlab kelgan Erpanjon. Cho'ngning xizmatini qilamanmiki, uydagilarning qoshiq tomoqini etamanmiki deb kelmagan. Men sizdan to'y qilgan chog'da sizga dedim. Bizning oilada 3 o'g'il, cho'ng akam, bizning opamninki, dadamninki, meninki, cho'ng opamninki hammaylarning xizmatini qiladi deb yengimiz Sharaf 6-7 yil shu tufida. Men 6-7 yil o'labdim. Ma gap deb bo'lay, sizlar 6-7 yil bo'ldi. Bizning bolamiz bu yoqdan beqib beryotidi. Ay, tut. Sizlar onlari to'liqsiz o'qan. To'liqsizgacha. Dadlari to'liq cho'qan. Endi bolamizni qanchalik tarbiyalab beradi ular? Sizlar pul topim deb taloch kelsara, men ishlayim deb taloch kelsam. Sizlar qayta demanglar, ma bijatman deb bo'lay. Bir o'pdan bolalarimizni beqib beryotidi. Turinglar. Men hozir mana bola qilayotgan ota-onalar qaylanglar, o'zining butun iqtisodini sarf qilib, bolasining ma'rif uchun, o'qitish uchun bo'lak shaharga borib, cho'ng-cho'ng shaharga borib, bolamni yaxshi o'qisin deydikin. To'ygina umid qaylanglar cho'ng bo'lganda, ikki cho'nglik qo'yib bersak, sizchilik madan bo'lolmaydimi? Menmo qaylanglar. Yo'g'on maktabni bitirib, yo'g'on natijani ilib, yo'g'on shaharda o'qib keldim. Men shu onam bilan dadam tarbiyalagan bola, o'qiydigan bolani bunda nom bilan mo'min tashlab berib, bola maq emgak qilib, ma'ni qil, ani qil desimi, shunda o'qiy olaydi. O'qiyolmaydigan bolani 7 qat ko'pni deb yeb qo'ysanglar, baka sizlar ma hozir o'ylashmaylar, dersizlar, Dilbarxinam. Mening onam dadam sizga yomonlik qilmadi, siz cho'ng uyda turyapsizlar, siz cho'ng uyning ishlarini yeyapsizlar. Bizning yonchiqimizda shu nurg'un pulni yig'ilib qilyotidi. Yana birisiga ukamning to'yini qilib bo'lsaqlam, ash uyga kelindim biz chisa, biz ash uydan ko'chib chiqdimiz. Voy tang qandaqlarki, voy tang. Buni to'g'riliq maslahat qilmaymiz. Voy vaqt kelganda qaysi ayolni shu opam ile Abdulazizga umra emasmi? Bolam sizlar qilib qilinglar. Endi men yangi bolalar bo'lak uy tutsin deb, shuni men qilmoqchan, yotgandan keyin kishigan kelin men bo'lgan ekan, oldim. Ha tungi ufqlari ko'rishishga chiqibdi opamning odishining qizi bilan. Demak, vaqt kelganda opammo ve odishimni oldida soat tursin bo'lib Abdulazizjon bo'lak uy tursin juman, sizlar turaveringlar deydi. Mayli qanday bo'lsin? Mayli qanday bo'lsin? Sen menga hozir tahdid qilyapsan. Tahdid. Men onangni Ishqilib meni armiya uy tutib ketgan Bayir Panjon. Boshda ma bola tug'ilay juma saqsizlar. Men o'ylashayman boshda. Men deb qo'yay. Men deb qo'yay. Ma bola ba, men ba. Ma bola va umid va. Ma bol yo'qolib qolsin, men kechimi juma? Men sizlik deb qo'yay, men ba, ma bola bajima. Ajib ishga kechalaydi ekanlar ayol kishidan. Ma o'zimninki bolam uchun butun hayotimni, butun o'zimning mol-mulkini qurbon berishga men rozi. Men qay zamon yashayapsizlar? Men bolamga aylanmış bola tug'ilganlar bo'lib qolsanglar, ikki farzandimga men eng yaxshi o'qituvchimni, eng yaxshi ma'rifni ekib beralayman. Neden? Siz Bo'lsa Irfan Anvarning bolasi cho'ng bo'libdi deb o'qituvchi ota-aytin kelib keling dars o'tab beradi. Ey, ma qanday davr hozir? Ma ko'da shunfining jisi bo'ladi ekan, ma iya sho'shchisa, bolaning ma'rifdan ansirash yo'q. Ey, boshlang'ichdan birdan tortib to'liq 3gacha butun fan, ingliz, matematika, hammasi, adabiyot, hammasi bor. Bolaninki o'qitishning o'zininki bilim olgan seviyasi qaylab turib, loyilab turib, eng yaxshi ma'rif bera oladigan o'qituvchininki hammasini yig'inchoqlamasa mishnada bor. Balanglar iPad o'ynaydi, dama. Voy, qaylanglar, ma qaylanglar anaga, ma jankunga. Buningda o'ya o'ynaydigan jiz emas. Nurg'unlagan beydagan, nurg'unlagan chinqoq bolalarni yo'lga solgan shu o'qituvchining butun tajribalari mana ko'rdinglarmi? Mana shu. Mana qaranglar 191 90 28 36 52 degan nomer bilan aloqa qilishib, biz ko'rdan shunkini boshlab bir tushunib beqinglar. Biz davrdagi bolalar shu ma'ni bilmabdiman deb, bilmabdiman deb o'tib ketaver to'q. Anada nomer olsak bo'ldi deb o'xshamaydi. Ma'nini penka olib qolmaydi. Ma o'qituvchilar bo'ldi ekan, men balamda ansiramayman. Men na tursin, bizning cho'ng'ay tursin o'xshashima. Boshda ma nomerlar aloqa qilishib, bosh tushunib beqinglar. Endigan qag'ini deyishlar. Ekidon, man endi Umid bey boshda bir ko'rib boqsin. Bugun ish qilib gapning po'stkollasiga kelsak, Irfonjon. Men sizlar bugun bir yerga opiray, shu yerga berib ko'rib bo'lganingizni, andan keyin man bolani ilish olmaslikni o'ylashlar. Men mashinaga chiqqanlar. Ha, bola bor, men bor. Gap ochiq dey. Men ba bola ba. Mansizlar boshda. Sizlar mening oilam. Men sizlarga yaxshi bo'lsin deyman, hargiz yomon bo'lsin demayman. Sizlar ma gapni men boya dedinglar. Ma bolalar olaymi, olmaymi? Ma bolalar tug'aymi, tug'maymi degan xiyolni qat'iy bo'lmanglarjima. Ben na kayfiyatim yaxshi, na o'zim tutilgan holatda, eng ilmiy holatda sizlar qarang'ishataman. Men deb qo'yay. Sizlar ma gapni ham buda bishdim deydigan bo'lib qolsanglar, buda ishkani cho'ngroq qilishib qolamiz. Men manda o'zim uchun yashayman degan yoshda o'tib bo'lgan bola, men manda o'zimning farzand uchun, oilam uchun, ota-onam uchun yashayapman, Dilbar xinim. Shu uchun kurash qilyapman, shu uchun tipatyapman. Man to'la tahtsan manglar Irfonjon. Oq qo'lima, shaq qo'lima, bola va u yo'q, bu yo'q deb. Da bir tikin gapni maning ko'nglim keladi demay. Mening shu birlam shartim bor degandima? Siz to'y qilib hozirgacha man taq ona pasa deb boqmadim. Ilg'o birlam shartingni bor ekan, osmondagi oyni uzanmayman. Osmondagi yulduzga kuchim yetmaydi. Yerdagi zaminning tubidagi narsa mening qo'limdan kelib qolsa, bir kuchimdan yetib qolsa, bir shartingniki viz sharting bo'lib qolsa, o'rindab beraman. Lekin ma bolani tug'aymi, tug'maymi degan gapni ma degandan boshlab yana bir qitim deydigan bo'lib qolsanglar, onangning uyiga men chiroyli uzam olib qo'ymayman. Boshda asliga yerga borlar. Ajib chiroy hisobda man binoni. Yo'q, ish qildi. Voy, siz ne ish qilyapsiz deyman. Da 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 da. Vo. Peyzirgan, ma Vo. shushlar ekan qaranglar. Ma ko'ting shunda peyziga oshxona oyoq survasak 260. Qancha oltmish? A to'pisi mamlar ikki qavat. Bu yerda qaranglar. Uy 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 uy. Ma viyuni bo'ldi deb qollar. To'pisi uningdimi peyziya hozir halam desanglar bo'lgan. Uy. Voy, Ma uy chimboy. qaranglar. Shu otishim nima ekan? Xosa chimboy. Otishim obdan. Ma uy nima? Benim tepimiz işte bir öyle taqla. tuğum vardı. Voy, tug'diganlar shunga bo'lsa. Mish 260 ming ikkini to'p maydonida 500 mingdan qilib turaman. Ikkinchi qavat taqib sozma. Hı? Mana chiqib qoladi. Miya qaranglar. Peyzi chinqirg'a yaqilib. Ashmishda talali qaylab Oy. degandan chinqib ketsam. Butun ko'ngil oldi miyadan. Texidimi peyz uruqlab ketsam, peyzimkan. Ha, Hozir o'yna. Hozir peyzi degidek yer yo'q, makidanlar. Oy, ma manzara qaranglar. Voy, bu vaqt hech nima emas. Mansa, mansa, mansa. Ma soz o'ynabdi juma. Xizmat ishonglar. Ben ko'zi bor ekan, yotoq qo'yma. Hı. Makidan, makidan. Mishayradan denjing fandan burni qilib. Oy, ma ikkinchi qavatdan uyqusi. Surprise. Mana Irfanjun. Bulamdikan. Qaranglar. Qancha xizmat ishonglar. Ma gapimni alanglar işte. Ha. Bu uyni qaranglar, sizlar ko'ngillanib sayohat ketdinglar emasmi? Shu an men hayajonlanib ketib qaranglar. Ha. Ozroq yajing to'lib qoldim men uyga. Yo'q, sizlarga yordig'im Ha, ana. sayohat qildinglar. Yo'q, ma og'am mashina. Chaqma. Yo'q. Mana mana mana. Fabios mana. Ne deb tozani 40 ming kapinda. O'zimning mashi, anan keyin sizlar bir oila To'xtanglar, sizlar mana anam, dadamning tarbiyasini olgan qiz olma, olmagan qiz olma. Saram bo'lib qoldingmi ya? Bu Bo'lar qo'g'immi, tavuzmi? Ya neştmi? Ya bu bir velosiped dendongcha? Manda bir narsa alsak, manda yo'ldoshimiz bo'lgandan keyin sizlar manda yo'ldoshinglar bor, qayintanglar bor, qaynonanglar bor, opanglar bor, dadanglar bor, balanglar bor. Ondan bo'lak seningki balangning dadasining dadasi bor. Bir odam bilan maslahat qilib, mavo menda to'y qilib bo'lgan xotin kishi bo'lgandan keyin sizlar ma uyni ko'rgan to'q. Menda bir 2 qo'y bor-da. Ma uy 10 qo'y ekan. Sizlar bir 2 qo'yni bir yerdan topsanglar, qolgan 6 qo'yni ishkala xotin bo'lgandan keyin menda qilamdoq demay nima uzbishimchilik qilib bir sayohat qilib kelsam o'yib deb yurdinglar. Yo'lda kelgachimi oqoz chaqoz deb ketsizlar. Sizlar man gap qilmanglar. Qaranglar, Kim pulni Irfonjon. to'lagan bo'lsanglar. Eventimni yo'lda kelayotqish bo'libdi, men kayfiyatini buzmay dedim. Men gapni o'ylashib qilamsizlar, o'ylashmayman dedinglar. Ajab ayni vaqt cho'nglar, voy xotinning tug'ilganini balangni turamsan, ayolingni turamiz desa, voy men oilamga turim deb ketib bording, yo'lda kelchi voy bola aqulab ketib qolsa, chaqulab ketsa, bolani ko'rolmaysan, menim ko'rolmaysan deysizlar ya. Ajab menda ishni kechalaydi ekanlar. Ha. Shu men bo'lsam bolalar aqchan. Gapni qildim deb davrga men bir kim o'yapmanmi, onam bilan dadam qo'yapmanmi deb. Nim bo'libdi, biz tutgan uy bor. Ey, kallasini dadi va sarong. Ma uy deganda bunda yo'ldoshidan maslahat qilib, ma uyni olamdiq, ammamdiq deb olamiz andan keyin. Uy ma bu. Ayoz degan bir oldigan narsa, ish kuzatib uyni. Hozir sen menga o'zi 40 ming ko'p pul to'lab qo'ydim deb, ijarasimi yo yilligimi yo nimasi? 40 ming ko'p pul to'lab qo'ydim, sen men nima deyman? Men sana deb qo'yay. Yurtga, voy yurtga, uy sotadigan aldabdi. Bunda uy degan nimadan kelib olmaydi bunda uyni. Kalsa dadi va sarong. Hozir ben uy oldim desam, hozir qo'saq eslayapti shundami? Men xotinga men 260 ming frank uy yaparam dema, deb men erzimam dema. Men sanga erzim. Men erzimsa, erzimamsa degan gapni qilmadim. Emas, bo'ldi, o'tmasang bo'ldi, men yaxshi ko'rgan narsa voy kelsang, ay nima desang, tog' desang, tog', bog' desang, bog' olib beraman aytdinglar. O'xshamaydi, o'xshamaydi kalsa. Nimasi o'xshamaydi? Sen ana dadang sana yaxshi tarbiya qilmabdi ekan. Mana adam ruxsat ilib, mana adam maslahat qilib olamiz uy degandan 40 ming ko'pni qas oshnangga bergan bo'lsang, qas uy sotadigan menga bergan bo'lsang, shuni yondirib ketgan. Men bu uyni olmayman. Axloqimdan onang dadang qanday tarbiyalabdikin deylar. Endi bijman vositasi stilimni ko'rgan nima qilgan meni ilab? Men haqni jutuq kelgili 6 yil oldi. Onlardan dadaning xizmatini qilayotgan 6 yil oldi. Inlardan kunda sesiq gap yonlab, azayib cho'ng'onlarning tilini eshitib kelayotgandim. Ikkinchi bola qo'saq ko'tarib tug' deydi taqa. Men mana nimam bor meni? Atagan man qaysizlar? Sizning stillardan chatoq chiqib, ikki bolalar meni shillab atib qo'ysa, ko'lning bo'yida o'tiramdim men andan keyin. O'zimga tabluq, bishbing falan kapam yo'qtirib, men gapni menda yo'g'on qildi deya. Sizlar bamisizlar meni onam bilan dadam ep birdijima. Onam bilan dadam g'oyat meni taqa. Men yana eng oxir deb qo'yay Irfon Anvar. Ma uyni asaq balon tug'ma bo'lmasa, san tug'ib turadigan bola yo'q. Sen menga teksanma, tuqqansa, tug'mamsa, aynan bu uyga kim bilan tug'ib kelsa, ana dadangga kelib turamsa, yoki bir kimga kelib turamsa, sen bilan tug'mayman bu uyda. Ne inson qil. Sarong. Sarong kim ma bu? Ey, degi po'q yeb ekanman.